Qachon oila janjalsiz yashaydi? Qachon muammolarsiz, problemalarsiz yashaydi, bilasizmi? Qachonki erkak kishining omadi yaxshi yursa, qachonki sev daromad bo'lsa, qachonki erkak boy bo'lsa va ishlari zo'r yursa. Xo'p, qachon o'zi erkak kishi boy bo'ladi? Qachon yaxshi pul topadi? Qachon omadi yuradi? Xotini yaxshi bo'lsa. Shukrli hayoli bo'lsa, soliha juft haloli bo'lsagina o'sha erkaklar boyiydi. Chunki bunday sabrli, bunday shukrli ayollarni erlari qotgan non olib kelsa ham ular lazzatli taomdan-da a'lo bilib yeydilar. Kulbada yashayotgan ayollar o'zlarini saroyda yashayotgandek his qiladilar. Ishi yurishmay turgan erlarini oldida bu ayollar o'zlarini malikalardek his qiladilar. Ko'rdingizmi? Erkak kishining boy bo'lishligi ayoliga bog'liq. Shuning uchun xalqimizda bejiz aytilmagan gaplar bor. Erni er qiladigan ham xotin deydilar. Qaro yer qiladigan ham xotin deydilar.